Sharq Turkiston jazo lagerlarida 2 milliondan ortiq kishi dahshatli zulmlarni beshdan o'tkazayotgan bu kunda lagerlardagi mahbuslarga muddatsiz qamoq jazosidan o'lim jazosigacha bo'lgan og'ir jazo berilishga boshlaganligi o'ttirg'i chiqdi. Eng yangi uchurlarga asoslanganda Avtonom rayonlik ma'rif nazoratining muavin naziri Sattar Saudga o'lim jazosi berilgan. Danglik obzorchi Yalqin Ro'ziga muddatsiz qamoq jazosi hukm qilingan. Moskvada yashayotgan Uyg'ur savdogarlar Urumchi aerodromida qo'lga olindi. Xitoy Sharq Turkistonda bostirishni kuchaytirish bilan birga chet eldagi Uyg'urlarga bo'lgan besimni kuchaytmoqda. Uzun yillardan buyon Rossiyada savdo ishlari bilan shug'ullanayotgan Uyg'urlar Xitoyning qaytib kelish haqidagi besimlarga uchirgan. Orqadan qaytib kelgan 3 Uyg'urning ikkisi Urumchida, biri Beyjingda qo'lga olingan. Hindistonda o'tkazilgan bir xalqaro yig'inda Sharq Turkistondagi jazo lagerlari haqida doklad berildi. 25 sentabr Hindistonning Puna shahrida o'tkazilgan xalqaro qalamkashlar munbiri yig'inida Sharq Turkistondagi Xitoy zulmlari va jazo lagerlari tonishtirildi. Bir qism davlatlarning vakillari Xitoyning Sharq Turkistondagi jazo lagerlarini taqash kerakligi to'g'risida taklif sundi. Amerika prezidenti Donald Trump Xitoyni Amerika Davlat Majlisining saylamiga to'sqinlik qilishga urindi deb aybladi. Trump Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik kengashida so'z qilganda Xitoyning Amerika Majlisining saylamiga to'sqinlik qilishga uringanligini ayblab bunday dedi. Ular bizning g'alaba qilishimizni xohlamaydi. Chunki men savdo sohasida Xitoyga kuchli raqobat e'lon qilgan tunji prezident. Trump yana Washingtonning savdo urushida Xitoyni har sohada yengadiganligini ta'kidladi. Amerika havo armiyasiga tava B-52 tiplik bir yadroliq bombardimonchi aeroplanning 2 dona Yaponiya urush aeroplanining hamrohligida Sharqiy dengizga Xitoy havo tavaligi deb e'lon qilingan orollar ustidan uchib o'tganligi bildirildi. Amerika tarqatuvchilariga so'z qilgan Amerika harbiy amaldorlari Amerika bilan Xitoy orasidagi jiddiylikni texnik kuchaytiradigan bu uchishning oldingi kuni ep berilganligini aytdi.